Tentakmisiz? A bu fujerni meni oyim berganlar-ku. Mana piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Voy, manga qara. Shu onang fujer jo'natibdi, farosat ham qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsammi? Oyim aytuvdilarda, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. Sen undaqa emas eding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, a? I dada! Oyim qilgan banni xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? E, o'zi sizlarda bir narsa bo'lganmi? Yo kapan gadomisizlar? Ha, nima qilsa oyim qilgan narsalar. O'zingni. Kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga заказ bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Aya, yo, endi sadqaysar. O'ldim. Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak pochta ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan. Tur o'rningdan. San choynak po'shingga tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Enangni boramiz, tur. Aya dada, sizlar ham turinglar. Yuringlar. Onamga boramiz. Onangni.